Orqangizda kim turibdi? Ustozim turibdi. Tekis turing. Bo'ri-ku siz, bo'ri-ku. Siz bo'ri-ku. Ko'taring boshingizni. Orqanglarda kim turibdi? Ustozim turibdi. Baqiring. Ustozim turibdi. Kim orqangizda turibdi? Ustozim turibdi. O, qishaymang. Qishayasiz. Kim orqangizda turibdi? Ustozim turibdi. Sizni orqangizda kim turibdi? Ustozim turibdi. Ishondinglarmi? Shunaqa gapirsa ishondinglarmi? Rostini ayting. Bunikiga sal ishondim, bunikiga yo'q, shuncha turibdi-da. Ustozim turibdi deb bunaqa qilib yubordingiz. Qilmang bunaqa. Mana qarang. Ustozim turibdi dengda, boshqaring tanangizni. Kim orqangizda turibdi? Ustozim turibdi. O, yaxshi. Endi qoshingizni bunday ko'tarmang. Qarang. Ustozim turibdi deb bunday qilmang. Mana qarang, menga qarang. Bo'ldi. Shu yerda qoting mana. Qoting. Haykalga o'xshab qoting, bo'ldi. Kim orqangizda turibdi? Ustozim turibdi. Endi shuni kalamushlarga yetkazing. Qiyshayman, faqat qoting сразу anaqaga o'xshab. Haykalga o'xshab. Kim orqangizda turibdi? Ustozim turibdi. Ko'zingizni oching. Oching ko'zingizni, hamma ko'rsin. Kipriklaringizni qarang uzunligini. Men Amerikaga borib, eng qimmatli kiprik ekiydigan oldiga borsam ham, u sizdagi mana bunaqa kipriklar menga eka olmaydi. Bu kipriklarni sizga Olloh ekib qo'ygan. Dunyoga ko'rsating, bu kipriklaringiz nayza bo'lib kirsin hammaga. Mana bu qoshlaringizni qarang. Hozir borsam bittasini bunday, bittasini bunday qilib qo'ygan qoshimni. Bandasiga emas bunaqa qoshlar qilish. Bandasiga emas bunaqa kipriklar ekish. Tushundingizmi? Ustozim turibdi deb mana qosh kipriklaringizni ko'rsating. Hech qaysing bunaqa qosh kiprik eka olmaysan degandek. Kim orqangizdan turibdi? Ustozim turibdi. Qosh kipriklaringizni ko'rsatmadingiz-ku. Qosh kipriklaringizni bunga sotib bermadingiz-ku, sotib bering. Mana degandek. Meni orqamda ustozim turibdi degandek. Ko'zingizni oching mana, mana, mana. Mana menda yo'q shunaqa kiprik. Mana tushib ketyapti уже. Oching ko'zingizni. Kulmang, boshlang. Kipriklaringizni va qoshingizni sotib bering kalamushlarga. Hech kimda yo'q shunaqa kiprik, hech kimda yo'q shunaqa qosh degandek. Kim turibdi orqangizda? Ustozim turibdi. Ochdimi kiprigini? Ha, ochdim. Ko'zini ochdimi? Ha? Nega men ishonmayapman? Meni ishontiringchi. Давай. Kim orqangizda turibdi? Ustozim turibdi. O, ishondim endi. Kipriklaringizni ham ko'rdim, qoshingizni ham ko'rdim. Sizni orqangizda kim turibdi? Ustozim turibdi.